Yeni misol götürmemiz modül ifadeler ve grup 7-3. Bana bu malumatlar verilgen, şu malumatlara göre kuyudakilerden kaysa biri doğrudur, variantlar verilipti. Demek misol işleştirmeden avval bir kaydanı eslab olishimiz foydali bo'ladi. Modül içinde A sonidan nima chiqadi? Bu 3 xil bo'ladi. Agar modül içinde turgan son musbat bo'lsa, o'zi chiqadi. Agar modül içinde turgan son manfiy son bo'lsa, unda şu ifodaning qarama qarshisi chiqadi. Maqsad musbat qilish. Çünkü 7 ning ham masofasi 7, minus 7 ning ham masofasi 7 musbat bo'lishi kerak. Masofa degani bu masofa musbat qilish uchun minus qo'yib qo'yamiz. 0 da farqi yo'q. Musbat 0 chiqadi, manfiy 0 chiqadi, ikkalasi bitta narsa. Shuning uchun asosan mana bu narsaga e'tibor berishimiz kerak. Modul ichida nima bo'lsa, o'zi chiqadi. Qachon modul ichi musbat bo'lsa, modul ichidagi ifoda qachon qarama-qarshi chiqadi, modul ichi manfiy bo'lsa. Xuddi shu qoida mana bu yerda kerak bo'ladi. Modul ichida turgan ifoda xuddi o'zi chiqyapti. Ifodadan xuddi o'zi chiqyapti. Demak, xulosa qilish mumkinki, bu musbat son. Bunda bir qarashda chalg'ib ketishimiz mumkin. Mana bu minus b bilan a ni joyini almashtirsak, shunchaki joyini almashtirib qo'ysak, a minus b bo'ladi. Hech narsa o'zgarmaydi joyini almashtirsak. Va e'tibor qiling, modul ichidagi ifodadan xuddi o'zi chiqyapti. Demak, bu ham musbat qiymatga ega ifoda ekan. Va uchinchisida modul ichida turgan ifodaning o'zi chiqmayapti, ya'ni uning qarama-qarshisi chiqyapti. Demak, modul ichida turgan son manfiy ekan. Mana shu xulosalarimizni yozib olamiz. Minus ABC bizda 0 dan katta, A minus B bizda 0 dan katta, minus B 0 dan kichkina. Demak, minusga bo'lib yuboramiz, ABC kichkina 0 dan. B ni o'ng tomonga o'tkazamiz, A katta B dan. Minusga bo'lamiz, B katta 0 dan. Degan ko'rinishga keldik. B 0 dan katta bo'lsa, demak, B musbat. B musbat bo'lsa, undan katta bo'lgan A ham musbat bo'ladi. B musbat, A musbat, demak, C manfiy bo'lishi kerak, chunki ko'paytma manfiy bo'lishi uchun. Demak, biz ayta olamizki, A katta B dan katta 0 dan katta C dan. Chunki C ni manfiy ekanligini ham ko'rsatib o'tishimiz kerak. Xuddi shu javob C da bor, faqat tartibi teskari tartibda yozilgan. Shu narsa tartibli ravishda yozilgan desak ham bo'ladi. C 0 B A. Bunda kamayish tartibi, buni o'sish tartibi. Demak, javobimiz C javob bo'ladi.